Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yurtdoshlar. Biz Chiroqchi mashina bozoriga съёмка qilishga yetib keldik Damazlarni. 18 iyun 2025-yil, hafta kuniga chorshanba. Biz Damaz narxlarini tanishib boramiz. Videomizda kamchilik, xatolar bo'lsa, oldin uzr kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Bitta like bosib qo'yamiz, akalar. 2007-yil ishlab chiqqan Damazdan boshladik shuni. Pul yengilroq. Kunimiz lekin rosa issiq bo'lyapti. Ichki holatlari. Akamizdan ma'lumotlar olamiz motorlariga. Ko'z bilan zang tushgan joyi bor ekan lekin. Endi 2007 chiqqaniga почти 20 yil bo'ldi va kamchiligi bo'ladi akalar. Aka, 2007 motorida, korobkasida xudo xohlasa ishi yo'qmi? Yo'q, hamma narsasi joyiga. Naqd pulga ish qilib beramiz. 40 bo'lsa beramiz. 40 million bo'lsa beramiz. Telefon raqam? 88lik 028 26 26. Qayer mashinasi? Sharsabz. Sharsabz mashinasi bo'ldi, akalar. 40 million bo'lsa beramiz deb akamiz. Bemalol telefon qilib savdo qilaverasizlar, akalar. 2020-yil navbatda Damazimiz. Pulingroqda. Kuzov holatlari vakum ishlar bor ekan. Bamper yorilib singan ekan bamper. Balonlari sal charchagan ekan. Ichki holatlari. Chexol poli qilingan. Metan gazi bor. Bor, bor. 2020 qancha yurgan? 220 ming. 220 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi bir 80% bor. 80% bor. Naqd pulga necha qilib beramiz? 60 million. 60 million qilib beramiz. Bankka ham qilib berish mumkin. Metan gazlari bor. Hamma narsasi. Qayer mashinasi? Yakkabog'. Telefon raqam? 91lik. 958 44 66. Bo'ldi, aka. Savdoyingiz bersin. 2020-yil 60 millionga beraman deyapti. 80% kraskasi bor, akalar. Motorida, korobkasi ishi yo'q. Motor, korobka ishi yo'q. Yo'q. Motor, korobka ishi yo'q. Metan gazlari ham bor, akalar. Navbatdagi Damazimiz 21. Navorati ko'proq Damazda. Balonlari yangi ekan. Ko'zida tiliq ekan. Koja qilingan shikalar, chexol qo'yilgan, milon qilingan, polik qilingan. Полный шумка, видеорегистратор, потолок, обшивка, чехол. Xullas, tayyor. Tayyor. Ходовой, мотор, заднемоз, коробка, zver. To'rt balon 13. Qancha Полный yurgan? шумка. 107 ming tablo terilgan Tablo qora qilib. terilgan. Bitta kapalakchada petnosi bor, qolgan joyi toza. Necha pul qo'yamiz naqd pulga? 75 million bo'lsa berib yuboramiz. Telefon raqam? 95 3 2 26 99. Qay mashinasi? Hamashiniki. Hamashiniki. Labani ham. Akalar, navorati ko'proq, xullas haydashga tayyor. Telefonni ochib savdolashaverasiz bemalol. Laban yil nechi, boshliq? 23. 23-yil Laban. Aha. Metan, to'rt balon yangi, motor заднемоз коробка ochiqsiz. Pul ishlamagan. 95 million deyamiz, bir so'm 2 so'm o'tib beramiz. Bo'ldi, boya raqamni telefon qilaversin. Ha, telefon. Akalar, 23 ga 23 Laba mana. 23 ni o'zi deyapti. Dokument ham 23, ko'zi ham 20, mana metallari ham bor ekan. Akamiz telefon raqami qoldirdik. Damaz ham, Laba ham akamizdan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Qamashini mashinasi. Navbatdagi Damazimiz 2009. Ayting ma'lumotini. 2009 пробеги 280. Задний мост, коробка. Задний мост, korobkaga dosh yo'q. Metani bor. Propan. Propani bor. Propanda. Naqd pulga necha pul qilib beramiz? Naqd pul bo'lsa 40 million bo'lsa sotmoqchi biz. Telefon raqami? Telefon raqam 99 ya tavba qildim. 99 062 89 19. Qayer mashinasi? Kitob. Kitob mashinasi. Akalar, biz ma'lumotni oldik, endi obzor qilamiz. 40 million bo'lsa beramiz deyapti akamiz. Holat. Polik chexol qilingan. Biz syomkamiz davom etdik. Akamizdan ma'lumot. Navbatdagi Damazimiz 23 yil yangiroq so'raganlarga. Odam yaxshi bugun bozorda. Chexol polik qilingan, lilonin qilingan. 14 ming yurgan. 14 ming yurgan. Metan gazlari ham bor. Toza mashina. Toza. 23 ga 23, 24, 24. 24 ga 24. Sharsabzniki. Sharsabz mashinasi. Dehqonchilik aka. Задний мост, коробка ishi yo'q. Jimjit. Salom Kraska qanday родной. bo'lsa shunday. Naqd pulga necha pul beramiz? 86 lar bo'lsa beraveramiz. Telefon raqam 99lik 252 16 67. bo'ldi. Charchamang. Akalar 24 ga 24, 86 million bo'lsa beraman deyapti. Yana ham savdolashaverasizlar. Chiroqchi mashina bozorida. Damas. Navbatdagi Damasimiz ham 24-yil. Tangaslar bor ekan. Ko'zlar yaxshi tinib turibdi. 13 diska bilan qo'yilgan yangisi. Aka, Damas reklama. Ichki holatlari. Chexol polik qilingan ekan. Boshliq, 24 ga 24 qancha yurgan? 850 kilo. 850 kilometr yurgan. Pachka ekanda hali. Naqd pulga necha qilib beramiz? 98 bo'lsa beramiz. 98 bo'lsa beramiz. Minishga tayyor. Tayyor. Kraska родной. Qayerni mashinasi? Kitob. Kitobni mashinasi. Telefon raqam? 97 Aha. 799 65 56. Bo'ldi. Dokumentim bormi, yo'q? Yo'q. Bo'ldi. Akalar, 24 ga 24, kraskasi 100% родной deyapti. Dokument omma yo'q. Tayyor xolos, hamma narsa qo'yilgan. Mana shu Damazimiz 24 ga 25, 100 millionga sotilibdi. Navrotlar bor ekan lekin. 100 millionga sotilibdi. Olaylikda. Qarangda akamda dangal savdo. Qarang, o'zimda nonimda. Akalar, qaysi savdo bo'lyapti, akalar? Yili 2013 savdo bo'lyapti. 38 million. 38 million so'm so'rayapti. Oluvchichi, Shu oluvchi so'rayapti. sotuvchichi. Sotuvchi olsin deyapti. 40 so'm. Domla, aytganingizni bir marta sizni domlani aytganingizga o'qidik, mana xudo shukr. Bering, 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 domla. Xudo shukr, shu biznes nonni aytsa. Bo'ldimi, domla? Osiyo bozori 70. Og'rinmang. Domla, og'rinib bermang. Bu odam nima ekan? So'm degan. Savdogarga shuncha og'rinsangiz olmaydi. Savdosi qotdi deb. Bering, xayr bo'lsin. Bering, bering, bering. 38 qilyapti. 38 o'n qo'ydi. Родной mitani bor. Задний мост, коробка yaxshi. Akalar, 38 million savdo bo'lyapti. Oluvchi, sotuvchi necha bo'lyapti? 45 deyapti. Men 45 bu odam umrini ham bilmayman. To'g'risida ya bir 100 dollar bilet bering ham deyotgan. 500 ming bilet bering ham degan. Bering, bering, bering aka. Men buni 500 ming nonimda. Pul, qarz, unaqa narsa yo'q. Molim sotib, bo'yim sotib. Akalar, Chiroqchi mashina bozordan. Vositma, mang, domla. Savdo bo'lyapti. Vositma, domla, mang. Rostmi? Minaringiz nima deyapti? Bir simam sizga pul, lekin minoda bo'ldi. Xudo shukr, puli chiqdi. Chiqdi. Bor deng qandima bo'lak. Bering, domla. Bor deng Bosing. domla. Bering aka. Bor deng qand domla. Shapkasi YouTube'ga chiqasiz aka, buni qarang. Dangal. Buni qarang, YouTube'ga chiqyapsiz. YouTube'ga. Odamlar qo'l berib chiqolmayapti. Bir taqdir Bering, sanosi bilan domla. keldi. Domla, bering, domla. Domla, menga qarang, menga qarangda. Shuncha O'zbekistonda xalq ko'rib turibdi-da. Ya 500 ming 1 milliondan emas, shu odam minuvchi ekan. Menga qarang. Bering, ey, rast. Jazman bu. Kecha hafta ham shu odam ko'k Nexa'ni anaqa qilganda oqini ham sotdi, ko'k ham sotilib ketuvdi. Mang, bo'ldimi, domla, menga qarang. Rostsizmi? Bunaqa qarab bo'ldi devaring bo'ldi. Mang. Rostsizmi? Domla, mang. O'g'lim bo'ynimga olyapman. Bizni o'qitib endi ana qaramagan qarang. Domla, menga qarang. Nimasiga chiqadi? Menga qarang. Nimasiga chiqadi? Shu pul Foydasi yo'q. qilgancha men aytdim bu kishiga. Mang. Domla, bormi baraka yo'qmi? Yo'q bo'lsa bir so'mdan ko'ngildan qayta. ochib bering. Ertan bitsangiz bu mashinam keyin yuradi, mana shu yuradi keyin. Agar savdogar odam shuncha savdo Ochilmaydi. savdo qilgansiz olmaychi edi. Bu odam minuvchi ekan. Savdo sal og'irroq bo'ldi akalar. Lekin 38 yaxshi so'radingizlar. Ertalabdan beri agar Aka, video olganingizda borku, bitta tarix bo'lib ketardi bu.